xavf holatga tushib qolgandami yoki biron bir hojatini Alloh ravo qilishini so'rab bir hojatga yo'liqqandami, mana shu duoni qilsa albatta duosini Alloh ijobat qiladi, dedilar payg'ambarimiz alayhissalom. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله تبارك وتعالى حضرت آدم عليه الصلاة والسلام دان تا پیغمبرمز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم قدر اتكن هم پیغمبرلرگا جدا كتا بر سناولر امتخالر مصيبتلر نيوبارد Payg'ambar alayhimussalotu vassalomlar musibat, sinov, imtihonlarga juda go'zal sabr qildilar. Allohga tavakkul qildilar. Najotni faqat va faqat Alloh taolodan so'radilar va duolari ijobat bo'ldi. Alloh taolo ularga najot berdi. Ana shu payg'ambar alayhimussalotu vassalomlarning oralarida Zunnun nomi bilan mashhur bo'lgan Hazrati Yunus alayhissalotu vassalomga ham shunday musibat, shunday imtihon sinovni Alloh yubordi. Hazrati Yunus alayhissalotu vassalom kemada ketar ekanlar, dengizni bir o'rtalariga yetganda kema o'zidan o'zi to'xtab qoldi. Kemani boshqarib ketayotgan mutasaddilar, xodimlar kemani u yoq bu yog'iga qarasa, kemada hech bir ayib yo'q, kamchilik yo'q, nuqson yo'q. Harchand kemani yurgizishga harakat qilsin, yurgiza olmasdi. O'ylab-o'ylab oxiri shu to'xtamga kelishdi. Kemada bir gunohkor, xatokor inson borki, mana shu inson tufayli kemamiz yurmay qoldi. Ana shu insondan xoli bo'lmasakamiz, kemamiz yurmaslikda davom etaveradi. Hozir qur'a tashaymiz. Qur'a kimga chiqsa, mana shu kemadan dengizga shu insonni uloqtiramiz degan qarorga kelishdi. Qur'a tashlandi. Qur'a ne ko'z bilan qaramasin, Alloh taoloning payg'ambari Yunus alayhisalotu vasallamga chiqdi. Hazrati Yunus alayhissalotu vassalom kemaga chiqqanlaridan keyin odamlarni mehriga, muhabbatiga sazovor bo'lgan edi. O'zlarini go'zal xulq odoblari bilan, sabrlari bilan, husni xulqlari bilan odamlarni qalbidan mehr topgan edilar. Yo'q, bu qur'a bu kishiga xato chiqdi. Boshqatdan tashlaymiz deb shunga qaror qilishdi. Hamma rozi bo'ldi. Qur'a boshqatdan tashlandi. Ne ko'z bilan ko'rmasin, yana qur'a Yunus alayhissalotu vassalomga chiqdi. Hazrati Yunus alayhissalotu vassalom shundan keyin kema ahliga qarab, aziz birodarlarim, demak kemada men oshchi ekanman, men roziman, men qarorni bajonidil qabul qildim deb o'zlarini suvga uloqtirib tashadilar. Dengizga suvga tushganlaridan keyin dengizda bir katta hud dahang yutib yubordi. Balig'ni ichiga kirgandan keyin qop-qorong'u zulmatda Alloh taologa tavakkul qildilar. Ey Allohim, menga nimani taqdir qilsang shunga roziman. Agar ajalim yetmagan bo'lsa, umr bergan bo'lsang, bu balodan tez kunda qutulishimni o'zing nasib aylagin. Parvardigor, najot o'zingdan, o'zingga tavakkul qildim deya tazarru iltijo bilan Alloh taologa duo qildilar. Alloh taolo qudrati bilan Hazrati Yunus alayhissalotu vassalomga ziyon yetmasdan baliq qornida 40 kun o'zi panohida asradi. Hazrati Sufi Allohyor rahmatullohi taala alayh o'zlarini Sabotin Ojizin kitoblarida Yunus alayhissalotu vassalom haqlarida shunday bayon qilib aytdilar. Baliq qornida bir sohib karomat chila o'ldirdi-yu chiqdi salomat. Baliq qornida shunday Alloh taoloning payg'ambari Yunus alayhissalotu vassalom 40 kun o'tirdi-yu, ammo hech bir ziyon yetmasdan sog'-salomat baliq qornidan chiqdi deb bayon qiladilar. Mana shu damda Hazrati Yunus alayhissalotu vassalom Alloh taologa ko'p duo qildilar. Mana shu duolardan bittasi La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz-zolimin deb duo qildilar. Alloh taolo ushbu duosini ijobat qilib, baliq qornidan sog'-salomat chiqarib yubordi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Yunus alayhissalotu vassalomga ushbu duolarini qilishimizni sizman biz ummatlariga tavsiya qilib, bir hadislarida shunday marhamat qilib aytdilar. Ushbu hadisda Imom Ahmad va Imom Termiziy rahmatullohi taala alayhimlar Hazrat Sa'd radhiyallohu taala anhudan rivoyat qilib keltirdilar. وعن سعد رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دعوة ذي النون
إذا دعا ربه وهو في بطن الحوت لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لم يدع بها رجل مسلم في شيء إلا استجاب له رواه الإمام أحمد والإمام الترمذي رحمهما الله پیغمبر sallallohu alayhi va sallam ushbu hadislarda marhamat qilib aytdilar. Zinnun Yunus alayhisalomning duosi. Dahang Hud qornida o'tirgan holatlarda Robbisiga shunday duo qildilar. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin dedilar. Alloh taolo Hazrat Yunus alayhisalotu vasallamning duolarini ijobat qildi. پیغمبر sallallohu alayhi va sallam hadisi shariflarni davomlarida marhamat qilib aytdilarki kimda kim qaysi bir mu'min musulmon kishi Alloh taologa Hazrat Yunus alayhisalotu vasallamni qilgan ushbu duolari bilan duo qilsa albatta Alloh taolo hamma hojatlarida mushkulotlaridami qayg'u tashvish imtihon shunaqa musibat sinovli kundami xavf holatga tushib qolgandami yoki biron bir hojatini Alloh taolo qilishini so'rab bir hojatga yo'liqqandami mana shu duoni qilsa albatta duosini Alloh ijobat qiladi dedilar payg'ambarimiz alayhisalom Yunus alayhisalotu vasallamning duolarining ma'nosi quyidagicha sendan o'zga iloh yo'q sen poksan albatta men zolimlardan bo'ldim deb shunday duo qildilar Alloh jalla va alo Hazrat Yunus alayhisalotu vasallamni duolarini ijobat qildi. Aziz birodarlar, siz bilan biz ham shu kunlarda imtihondamiz. Alloh taoloni sinovidamiz. Ilohim Alloh taoloni imtihonidan, sinovidan, bu musibatlardan Robbimiz rozi bo'ladigan holatda chiroyli go'zal amallarimiz bilan bu imtihondan o'tishimizni Alloh taolo hammamizga nasib aylasin. Alloh barchalarimizni o'ziga tazarru qilib, intijo qilib duolar qilar ekanmiz, hammalarimizni duolarimizni o'zi ijobat qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Marhabo uz. Iymon va islom gavhari.